Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Samarqand viloyatidamiz, Samarqand shahrida. Mana bu hokimiyat binosi. Mana kirish joyiga bir chiroyli narsa tashkil qildilar. Buni televizorda ko'rib havas qildim. Qaysidir idoralarga kirgan joylarda bepulga o'sha qo'llarni tozalaydigan antiseptik, antibakterial narsalarni qo'yishgan. Mana koronavirusga qarshi birgalikda kurashamiz degan yozuv bilan Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mana shunday narsani tashkil etdi. Qarang, chiroyli mana shunaqa antibakterial deymiz, viruslarga qarshi kurashadigan qo'llarni artadigan qo'l dastirmonchalar qilishdi. Koronavirusni xalqimiz sobit qadamda kelib, vahimaga berilmasdan, sarosimaga tushmasdan xalqimiz yengib o'tdi. Sog' bo'linglar. Tanimagan bo'lishingiz mumkin. Maskalardamiz niqobda Karim Berdi To'ramurod Samarqanddan.